Jo'ziba. Hammaga assalomu alaykum o'rtoqlar. Noir Nabiyev YouTube kanaliga xush kelibsizlar. Bugun bizda ajoyib video bo'ladi. Eng qimmat restorandan tortib, eng arzon restoranning ovqatini yeb ko'ramiz. Let's go. Noir aka, ovqat yeyman. Ishim ko'rdi olamanmi? Abuser bugun pick me. Abuser pick me. Nimadan ola? Qoni ochatsizmi? Hop, ishtirokchilarni tanishtirib o'taman sizlarga. Birinchi ishtirokchi bu Shohruz TV. Yechinglar. Va bizani podpishchimiz bor, obunachimiz bor. Endi har bitta videoga men o'zimni obunachimni chaqirmoqchiman. O'shaning uchun meni Instagramimga podpiska tashlab, direktimga plus yozib qo'ying. Balki keyingi ishtirokchi siz bo'lishingiz mumkin. Lekin bugun menman. O'shaning uchun Javohirni chaqirganmiz. Bironta fraza yozsa aytavering. Mana ukam Javohir. Yo'q, kelmadi. Kelamiz. Hop, keyingi ishtirokchi bu Alixonov Afroz. Qissa qop. Hamma jim. Ahror hurmat cheksiz bo'lganligi uchundir. Men qarshi Даже obunachi ham qarshi ish olmadi. Nimaga unaqa bo'lyapsan? Murojaat qilmaysizmi? Men seni unutaman 3gacha sanab. 1 2 3. 3 2 1. Keyingisi Abuser. Billahi. Bittada. Afroz chalmadi. Chunki sen ham chalmading menga. Chalariga boraylik. Oy. So'z. Hop, demak biz boshlaymiz. Bu birinchi taomlar bizda salat. Eng qimmati va eng arzoni. Men anaqa avvaliy mana dushesdan ichishim kerak. Men bitta narsa esimdan chiqib qopti. Hozir olib kelaman. Pris. Ichida Avvalimalar bor va. Yo'q. O'tgan safar men bilaman 20 ming so'm pul bor. O'tgan safar 20 ming so'mda, bu safar 30 ming so'm qo'ygan. Sponsori bormi? 21 ming so'mga ko'tarildi byudjet. Bizda 52 ming. super sovg'a bor. Super sovg'a. Sirli sovg'a. Sirlimi? Voy. Ichida hech kim bilmaydi nima borligini. Men bilaman. Samatik. Katta rasmiy yubormishdi. Qog'ozda yozilgan. Xullas sirli sovg'amizni yutib oladi. Agar hamma to'g'ri topsa, bo'lishib oladi. Давайте. Nech puldan 5 mingdan? Biz boshladik. Bu birinchi salatimiz. Mojskoy kapriz. Davay. Sezar. Bu arzon. Gardel. Sezar. Yeymi? Ahrorni qimmatga o'xshaydi. To'xta. Hammamizniki bir xilmi shunda hozir? Sezar. Begona. Hammamizniki bir xil, to'g'rimi hozir? Hammaniki bir xil. O'zingiz yemaysizmi? Bu ballarni tushuntirib o'ting, qanaqa ball beriladi? Topganga 1 ball qo'shiladi. Necha ball olgan yetadi? 2 ball olgan yetadi. 2 ball olgan yetadi. Agar hamma to'g'ri topsa, aytaman. Qarang, bo'pti. Men bu sir mozzarella emas-da bu. Boshqacharoq. Bemalol yeb ko'rsanglar bo'ladi. Bo'ldimi, yeyaveraylikmi? Alright. Hop, men bir marta qitchu joydan yeganimda noni qattiq bo'lgan, znash bu non yumshoqmi? Yo'llagan ancha turib qoldi, olib kelganimizdan keyin где-то 2 soat turib qoldi. O'shani ham inobatga olish kerak. Okey, men tushundim. Men bildim. Ha, Men ham bildim. nima deb o'ylaysan? Menda qimmat restoranniki. Shunaqa o'ynaladimi? Yo'q, lekin hamma o'zini fikrini aytish. Hozir hammada tushunishim bo'yicha bir xil, to'g'rimi? Bir xil. Ha, yo'q-a? Da. В смысле, sizniki. Meniki shunda anaqami? Ne, Yeyib. lat chiqib ketardi. Hammada bir xil narsa, lekin bittasi qimmat restorandan, to'g'rimi? Bittasi arzon restoran. Yo'q, hozir hammada bir xil. Hammada bir xil. Va qimmatligimi? Yo'q, hammada bir xil Sezar hozir. Yoki qimmat yoki Yoki arzon. arzon Sezar. Qaysidir kimnidir qimmat restorandan, Abu kimnidir arzon restoran. Tupboy,
Ha bu. Logically. Asabiysi bizdan. Hozir tarqatdim-ku. Ha, hozir yana bittadan tarqatasiz. Hozir yana bittadan tarqatdim. Johir nima deb o'ylaysiz? Johir nima deb o'ylaysiz? Agar hammaga har xil tarqatilganda men arzon deb o'ylardim, chunki begonaman. Ha, bu hozir arzon deb o'ylayman. Bu yerda begona shuncha So'zlar arzondan zavod boshlangan. Sigiro, ey, sigiro. Abu Sher, ishtahanggiz ochilibchimi? Daychi bering kengisini ber o'yin. Yeb qo'y oxirigacha qolasan. Yo'q. Bersizlarni ko'raychi? Bildingmi, Shoh? Da. Kim ko'taradi kapitalizm? Men. Kim ekan sevganingiz? Sen. Demak, bizada Voy Sezar. ikki sezirlar. Voy siz. Bu arada brat ben tushundim, dayt. Kengizga so'raylik. Sen vilkan bering do'stim, qo'lingizni uzun, vilkan bering do'stim. Ana. Mahroq. Sezardan ko'proq olib kelib turishingiz kerak-da siz. Ana. Brat ben tushundim, aytaveraymi? Oo, takoy boshqacha podxod. Arzon, menimcha qimmatdek ko'rsatib o'zini aldab. Noni yo'q ekan znash, aldayapti bizani. Men ham bildim. Na yo'q bu. Bo'ldi. Bo'ldimi? Oxirigacha yemaysanmi? Nima deb o'ylaysan? Qaysi biri arzon, qaysi biri qimmat? Birinchi yeganim qimmat restoran, ikkinchi yeganim arzon restoran. Xo'p, Johir siz nima deb o'ylaysiz? Hali ham o'ylayapman. Haliyam til. Ahror. Oxirigacha yeb qo'ydik. Bo'l, aytaman, dayt. Birinchisi arzon, ikkinchisi qimmat. Нет, brat ashbash. Spormi? Ashbash. Kelinglar, bir xil fikr bering. Spormi? Nimadan spor o'ynaymiz? Nimadan spor o'ynaydi, bo'pti. 50 mingmi, dayt? Hech kimmi? Sen hozir mana shu arzon, mana shu qimmat, давайте bolalar desang, pul bo'linadi. To'g'rini vkusini his qildingmi? Вообще. To'g'ri, birinchisi qimmat restoran, ikkinchisi arzon deb o'ylayman men ham. Abu Sher krasava. Yo'q, shunaqa deb o'ylayman. Chi, Johir, Men hali ham o'ylayapsiz. O'ylab bo'ldim. Hammaga qo'shilmagan holatda birinchisi qimmat, ikkinchisi arzon deb o'ylayman. Nima? Bu odam emasmi? Men kimman bu? Azizam Ya birinchisi arzon, ikkinchisi qimmat dedim. Ha, birgamiz ekan demak. Demak, bizada Yo'q, to'xtang, siz nima dedingiz? Yo'q, teskarisi. Ha, tagda bularga qo'shilar ekansiz. Ben bitti o'zim. hop, bizada salatlar tugadi. Avvaliy mana Ovqat bering, qo'nim bo'sh. Bu sendan ham, mendan ham oldin bo'lgan. Sendan ham, mendan ham keyin qoladi. Keyin oldim men. Menga bola rosa qaryapti. ko'z qoshini qoqyapti. Akam-akasi bilan qo'shib Akam o'zini fikrida qoladimi? qoldim. Oldim. Hop, birinchisi qimmat, ikkinchisi arzon. Birinchisi qimmat, ikkinchisi arzon. Da. Ikkinchisi qimmat, birinchisi arzon. Birinchisi qimmat, ikkinchisi arzon. Demak, bizani salatli shartimizda Ahror g'olib bo'ldi. Biluvdim men. Birinchisi arzon. Og'zingga beraman hozir. Nima qilasiz? Bo'ldi, kechiring. Birinchisi arzon restorannikida. Sizlarni. Voy axloqcha xursand bo'ling. Voy. Ahror g'olib bo'ldi xullas. Qarsanglaringiz. Men o'zi vkusovoy retseptorlarim yaxshi ishlamaydi. O'shaning uchun Hozirda ko'pchilik faqat pulni sarflash emas, balki uni to'g'ri boshqarishni o'rganishyapti. Agarda siz ham mablag'laringiz haqiqatan foyda keltirishini xohlasangiz, Amarkets kompaniyasiga bitta e'tibor berib ko'ring. Bu 18 yillik tajribaga ega xalqaro moliyaviy kompaniya bo'lib, u turist pilotda 4.9 reytingga ega. Investing.com ham kompaniyaning tezkor bitim bajarishi, qulay vositalar va komissiya yo'qligi uchun alohida ta'kidlab o'tdi. Yangi boshlovchilar uchun bu yerda demo shot bor. Bemalol xavfsiz mashq qilishingiz mumkin. Tajribali treyderlar uchun haqiqiy vositalar, aksiyalar, kriptolar, indekslar taqdim etilgan. Qo'llab-quvvatlash xizmati esa yuqori darajada ishlaydi. 24 ga 7 sizga javob berishadi. Eng asosiysi, haqiqiy odamlar javob beradi. Hech qanday botlar emas. Shuningdek, islomiy hisob ham mavjud. Shariat talablariga mos, komissiyalarsiz va ortiqcha to'lovlarsiz. Bundan tashqari, Nabiyev promokodi orqali siz 100% bonusga ega bo'lishingiz mumkin. Kapitalingizni 2 baravar qilib olish uchun ajoyib imkoniyat. Foydalaning. App Store yoki Google Play dan Amarkets ilovasini yuklab oling. Tavsifdagi havola orqali o'ting va bugunoq ishonch bilan savdoni boshlang. Ikkinchisi bizada pastalar.
Men bitta xod qilmoqchi edim-da sizga. O, buni narsa yemagan. Bu nima bu? Siri bilanmi? Menga siri bilan berishibdi. Menda sigara yo'q. Sigara. Sigara yo'q. Aka, men bu nima bu? Hozir men buni допустим ikkitada ham ta'mini bila olmasa yana berasizmi? Ну, boshqa yo'q lekin. Men buni qarang, nima bu? Menga nima bilan hisob beradinglar? Saniki pizdikda. Kim ko'taradi? Eng qizig'ini aytaymi? Umuman borib, men yemaydigan ovqatlarimdan mendan so'rayapsizlar, ano. Sezar uncha ko'p yemayman. Oshmi, bir sho'rva demaysiz. Ahror, ko'rsatuv oxirigacha umuman kulmaymiz. Faqat seriyozli gapiramiz. Я уже проебал. Давайте попробуем. Вот попробовать qilishga qizuvmi? Qizuv. Это ты приготовил? Хуй полная. Xo'p, Aqror nima deb o'ylaysan? Men fikrimni oxirida aytaman. Oxiridami? Ha, chunki hamma qo'shila olishi mumkin. Men ekspertman, Da. Chunki Alixonovlar faqat oxirida fikrini aytadi. Aqror qismat restoranlarida yurgani bilinadi. Yana zametkasida. Menda bitta savol bor. Nimaga faqat unda cheese bor? Bizda yo'q. Просто ustida shunaqa ekanda. Hammaga bir xil kelish kerak. Sizga nima buni? Xohlasangiz yeb qo'ying. Xohlasangiz. Siz kerak emas sizga. Siz kerak ekan, bratim. Yo'q, mana. O'zolim. Mana Nusratga o'xshatib qilib bering. Bo'ldi. Yetadi. Ko'rsatuv oxirigacha umuman kulmaymiz. Faqat seriyozli gapiramiz. Qilib berdim. Bo'ldi. Aqror, o'tirib ol. Bu yerda nima prikol bo'ldi, lekin men tushunmadim. Biz oxirigacha kulmaslikdan o'ynagandik, kulib qo'ydi. 2 minut. Bu lekin oxirigacha yeb qo'yapti. Xonim bistoshdi. Qoyil. Hop, Javohir nima deb o'ylaysiz? Arzonmi? Misol uchun Javohir Yevropalarda aylanib kelgan bola ekan, ha? Qayerda o'qigansiz? Latviyada. Qiziq. Qayerda? Nima soha? Nima yo'nalish? Biznes. Biznes? Qizlar bilan nimadir qilganmiz? Yevropada nutba aylanish, kino. Hozir aytish shartmi? Da. Bemalol. Bemalol. Eski chabrasi qilamiz. Da. Yo'q, bo'lmagan. Hech narsa bo'lmaganmi? Yevropada, Bo'pti, endi kamerani o'chiraylikchi. 1 kubometr testosteron nima deysiz? Bilasizmi, O'zbekiston testosteron bo'yicha birinchi o'rinda turadi, mirovoy statistika. Hozir emas. Shu haqida faxrlanamiz biz yo'qda. Hamma biladi shuni. Lekin siz faxrlanmang unaqa. Men ham faxrlanaman. Yaxshi. Kim ko'taradi kaprizni? Men. Kimga sevganingiz? Shang. Borlikka ichib pastlik tayyormisizlar? Da. Tayyormiz. Давайте. Pasta vazu, makaroni aka. Makaron pastada o'sha. Ruchkani pastasi. Fettuccine emasmi bu? Fetishist. Bir xil. Bundan oldingisi bilan bir fetish. Bolonyezami bu ham? Как minimum makaronida farq bor. Nima yo'q qo'ynas. Muzeyligini. Makaronida farq bor. Ey makarina. Sovuqligini buni asalam. Zo'r ketyapti-da. Menda atvet tayyor. Hop. Birinchisi qimmat, ikkinchisi arzon. Ovqatni hech qachon aniqlolmas ekanman deyman. Mana eshitmang. Abu siz nima deb o'ylaysiz? Bilaman, jod yog'lari qotib, cho'kkizib. Bilasizmi nima unaqa dedim? Chunki rostda men buni privkusi bor. Yog' privkusini sezdinglar. Narxda yo'q edi. Sovib qolganidan keyin nima bo'lsa? Ну, daragoy restoran. Men naborot. Men naborot. Birinchisi arzon, ikkinchisi qimmat bo'laman. Ну, ты такой ахуй. Javohir siz nima deb o'ylaysiz? Men pitsa qimmat yo arzonligini mamda qilganda o'ralsa, shunda yaxshi pitsa bo'ladi sifatli. Pizza! 5 qozondan osh keladi do'stlar. Hazrat. Pasta.
Voy Mayli, mayli. Tomog'imga o'tib so'rarni hozir tomog'imga o'tib ketdi nimadir. Yo, eng qizig'i bilasizlarmi? Isho berilib turibdi. Buni aylantirsa, bu makaronlar aylansa, bu pitsa dedi. Mayli, mayli, hamma adashadi, hamma ham adashadi. Qalancha gapirishadi meni. Umid qilaman. Chotga aka. Men bitta normalniy dedi. Men buni yuziga qarasam Bu mandatni tayyor men aytdim. Xo'p, atveting nima bo'ldi san? Birinchisi qimmat, ikkinchisi arzon. Birinchisi qimmat deb o'ylaysan, ikkinchisi arzon. Menga teskarisi, ikkinchisi qimmat. Menga ikkinchisi qimmat, birinchisi arzon. Xo'sh, Birinchisi qimmat, ikkinchisi xuy. Voy, men shunday qilib deb o'yladim, so'kmaylik dedim. Men bilan turib qoldi lekin. Yaxshi, testosteron baland. Ko'ylak ham turib ketadi. bizada g'olib bor. Do'stlar, Menmi? hozir yeygan Bitta emas, ikkita. pastelada birinchisi arzon restoranniki edi, ikkinchisi qimmat restoranniki edi. Menda ikkita bor. Noik edi ikkinchisi. Bilmadim. Sezildi. Noik pastasi menga yoqmadi. Demak, bizada o'rtoqlar bugungi shoumizda Ahror Alixonov g'olib bo'ldi. To'xta, Всё, bo'ldimi? To'xta. Ha, все, bo'ldi, tugadi. В смысле, всё, bo'ldi, to'xta. Xayolan Oson ekan. qutulasanmi? Qani qolgan ovqatlar? Qanaqa qo'ygan ovqat? Yana bor ovqatlar. Bo'ldi boshqa, yo'q. Yo'q, ikkita chartda tamommi? Ha, da, все. Серьезно. Hop, Ozgina Ahror Alixonovda 2 ball, qolganida yo'q. sizda 0, Abuda 0, Shohizda 0, Johirda 1. Bugungi ko'rsatuvimizda Ahror Alixonov g'olib bo'ldi. Hop, senga qara. Hozir sirli sovg'ani berishdan oldin pul taklif qilmoqchiman. Nech pul? Hozir ochmasdan men senga 500 ming beraman. Bering. O'ylab ko'r. Ya, bo'pti. Undan qimmat narsa bo'lishi mumkin ichida. Yo'q, day, sirli quta. Keyin birga o'ylaymiz, men senga o'ylashaman. Qara. Pulni yarim. Ana, brat, chop bo'ladi. Bo'ldi, yo'q, все, ichini ochaman, bering. Nodir жесткий манипулятор по жизни. Bo'p, 500 bering тогда, все. 500 mingga rozi bo'lgan, 500 mingni ichiga bo'lamiz. 700 ming beraman. Yo'q, ichidagini. O 700 ming, 200 ming so'mdan. Ichidagini ber. 700 ming beraman. Oy, 250 dan tushadi, qarab. Bundan oldingi ko'rsatuvda mana so'ra. 20 ming so'm bo'lgan. Shohruzdan so'ra. Ahror, ichida 2 xonali uyni kaliti bor. Ahror, bir marta meni eshit, Ahror. Ahror 1 million beraman. 1 million. Ya, qara, Lekin o'ylab o'zimga-yu, to'g'rimi? Ha, O'zimga. yo'q. Hech kimga berishim shart emas. Ha. Men ham bir Yo'q, mana shu bratga to'pladim. 200 ming so'm beraman. Lekin Bizlar sizlar chi, ni topmadinglar-yu. Xo'p topmaganimiz emas, maza qilib kulishdik-ku, muhimi. Avval limonadni ichamiz. Ya, ichidagi ekan, mayli, bering. 1 million o'ylab Bo'ldi, ko'r. ichidagi. 1 millionga ol. Ichini ochib oling, bo'ldi. Qachon 300 ming so'mdan olib ketamiz? Ya, to'xta. 1 million 200, 100 dollar bo'ladi. O, 400 Yo'q, brat. Xohlasang ko'tarib ko'r. Ko'tarishga Bitta beraman. ko'tarib. Lekin ichini ochma. Yo'q, ichini ochma. Voy. Bo'ldi. Pustoy ekan. Yo, pustoy emas, o'tir ichida nimadir boboy soldi, ko'rdimmi? 100 olganda, Ahror aytolmay 100 olganda 400 ming so'mdan hammamizga. Ha, brat, chop Bo'ldi. bo'ladi. Ana brat, men mehmon qiling. Например, qara, например, mana bu yutganimda men ham o'rtadan bo'lib yuboraman. Lekin Yo'q, ichidagi 1 million yana 200, qizig'i 100 dollar bo'ladi. Tak syomka tugagandan keyin ko'ramiz nimaligini. Lekin bermaydilar-da o'sha. Ya, mayli, zato 400 ming so'm. Hamma narsang bor, mashinang bor, telefoning bor, uying bor. Uying ham bor. Ya, dayt ichini ochib olaylik. Tushundimisan, Ahror? Jeb. Nodir senga hozir ham kayfoni qo'yib qo'ymaydi. O, 1,5 million beraman. Ya, все, ochavering. Yo'q, 500 ming. Bo'ldi, ochavering. oxirgi narx 1,5 million beraman, keyin ochaman. Bit, подумай, брат, подумай. Kontent o'ylama уже bo'ldi u yog'i. 1,5 million beraman yoki ochaman. Qiziq-da, zritellarga ham qiziq. Oching. Tayyormisan? Da. Ochamizmi? Yo'q, to'xtab. Ochamizmi javob? Lekin men mana sizlarga aytganman, agar ochsa shuni, men hech qachon boshqa Ahror bilan kontakt qilmayman. Ahror Alixonovdan oxirgi marta so'rayman o'rtoqlar. Sirli qutini ichini ochamizmi yoki 1,5 million beraymi? Oching seni. Va 20 ming.
Ya, pullanmaslar. 100x. Tushunmadim. 20 ming 100x ga To'g'ri. 2 million meniki. 20 ming so'mni 100x ga ko'paytiramiz. 2 millionda 3 ga bo'lasan, 4 ga bo'lib bo'lmaydi. Нахуй я сюда пришел? Demak, biz hozir Ahror Alixonovga 2 million so'm topshiramiz. Yo, jigarlar xat bo'lmanglar, men olib ketaman chunki ro'zg'orim bor, ota-onam. Ro'zg'oring bor? Meni ham ro'zg'orim ota-onam bor. Pulni ko'rasizmi, qatga ishlaydi. Men masalan yaxshi narsa yeyman. Va o'lib ket, bu pul kerak emas bizga. Bitta Chimadani bilan berib olasizmi? Bitta pachkada. Kakras hammaga bo'lib bersang bo'ladi. Na, bo'pti, men bittasi bor. Na bu? Nech pul bu? 20 ming? Nech pul berdi? Sizga aytdim. Tizlik. Ahror, yana bitta ber. Yana bitta. Pulim yo'q o'zi. Ber yana bitta. Ber. Mayli, Yana bitta. Yana bitta. Onni bermaydi. Shu Ahror Alixonov ishlariga rivoj, ertaga milliard dollarlar so'mlar faqat shuni shotida aylansin, barakasini bersin va bizga ham mana shunaqa pullardan berib tursin. 3 ga bo'linsin faqat. 3 ga bo'linsin. Bo'linsin. Rizq qilib bo'lmay sanab olaylik, rostdan ekanmiz. Mayli. 5, 6, 7, 8, 9, ta cho'g' balangan. Men ishonaman. Men ham tegib turgani bor ekan Alisher. O'rtoqlar, videomiz tugayapti. Like bilan podpiska bosib qo'yish esingizdan chiqmasin va keyingi ishtirokchilar kim bo'lishini kommentariyada yozib ketinglar. Agar siz ham ko'rsatuvimizda qatnashmoqchi bo'lsangiz, Instagram kanalimga o'tib, direktimga plus qoldirib qo'ying va men sizni chaqiraman. Xayr, charchamanglar, sog' bo'ling. Ber. Videodan keyin, Ber. To'xtatga o'ch olsin. Voy, realmi? O'ch olsin, hozir kamera o'tsin. Ber. Kamera o'tsin, Ber. kamera o'tsin. Bergan. Mana